yoshlikda ayolni qanday muhitda katta bo'lganligi turmushdan keyingi hayotidagi muhitni aniq tiniq ravishda işte, belgilab beradi nimadan kelib chiqadiki ayol hayotiga mana shunaqa oilaviy munosabatlarni tortib oladi agar erkak ayoliga dag'al munosabatda bo'lsa yoki qo'pol munosabatda bo'lsa yoki ursa yoki tepsa nimadan nima Neme uchun shunday bo'lyapti savol sizga qanaqadir bir nazariya kerakmi yoki konkret xulosa kerak ering senga gapiradi gapiradi keyin uradi kaltaklaydi sen ham eringni sen bir balo bir balo bir balo keyin yarashib olasanda keyin yana urush chiqarasan mana shu oila sizni ongiz bo'yicha malibu deb turib matizni kalitini ushlatib qo'ygan bilan barobar er sizni so'kyaptimi er sizni uryaptimi bu sizni tiliz degani lekin sizni qizlik muhitingizda tinchlik bo'ladigan bo'lsa ya'ni bir biriga bir, bir, to'g'ri kelmayotgan bo'lsa buni uchta sababi bor assalomu alaykum hammaga barchangizga xayrli kech yaxshimisizlar tuzukmisizlar va ro'zalarnitutyapsizlarmi barchamizni mana shu olloh uchun tutayotgan ro'zamizni olloh o'zi dargohida qabul qilib qiyomatda o'zi rayyon jannatlaridan nasib aylasin deb qolaman va shu bilan birgalikda ro'za ramazon oyi bo'lganligi uchun bir ajoyib ya'ni ro'za haqidagi gapni aytib bermoqchiman balkim buni bilarsizlar balkim kimdir bilmas bilganlar yanada bilish uchun bilmaganlar bilib olish uchun alloh taolo aytar ekanki bandalarimni hamma amali o'zi uchun deydi deydikan namoz o'qiydimi u ehson qiladimi zakot beradimi ya'ni o'zi uchun ya'ni o'zini yani, nafsi uchun ya'ni siz ehson qilasizmi namoz o'qiysizmi qaysidir ma'noda riyo aralashib qolishi mumkin riyo nima edi xo'ja ko'rsin mana ko'rib qo'ysin meni qanday ekanligimni mana ko'rib qo'ysin nimalar qilayotganligimni va ko'rib qo'ysin qo'limdan nimalar kelishini mana shu narsa aralashib qolishi mumkin ammo ro'za faqat men uchun bo'ladi ro'zasi sababi nimaga ro'zada riyo yo'qda ro'zada riyo yo'q shunchaki ona boshqa xonaga o'tib turib suv ichib yuborsangiz ham birov bilmaydi indamasdan birovdan bekinib biron narsani yeb qo'ysangiz ham birov bilmaydi lekin o'shanday qilmayapmizu to'g'rimi endi mana shunday o'sha indamasdan bir burchakka borib kamera yo'q joyga borib misol uchun o'sha suvni ichib işte, olishdan nima to'siyapti desa olloh ko'rib turibdiku degan ollohdan bo'lgan hayo mana shuning uchun ham bandani tutgan ro'zasi faqat men uchun deyar ekan yani, va shu bilan birgalikda har bitta amalimizga yarasha savob yoki gunohni yani, miqdori bo'lar ekan misol uchun ehson qilsang o'sha şey, o'n barobardan yetti yuz barobargacha bo'lib qaytadi zakot qilsang bunday bo'ladi namoz o'qisang buncha savob lekin ro'zani savobi o'lchanib berilmaydi ekan yani, umuman misol uchun aytaylik boshqa amallarimizni savoblari o'lchab cho'michlab beriladigan bo'lsa taroziga qo'ygandek ro'zaniki esa shunchaki o'sha şey, daryodek o'sha oqizib yuborgandek behisob to'kib sochib tashlaydi ekan va aynan ro'za bo'lganda ham mana shu ramazon ro'zasi ramazondan keyin tutishingiz boshqa ha ularda ham ajr bor lekin bunchalik emas o'shaning uchun ro'za tutayotgan bo'lsangiz bu juda yaxshi agar bemor bo'lib tutolmayotgan bo'lsangiz boshqa kunlarda ham mana shularni tutib qo'yishingiz albatta foydadan xoli bo'lmaydi va albatta ham ishlab ham sabr bilan ro'za tutib kelayotgan bo'lsangiz biling ozi sizni qanchalik yaxshiliklar kutyapti bularni men qanaqadir bir qora kani yoqib olish uchun yo o'zimdan qanaqadir bir domlani yoqib olish uchun emas musulmon inson sifatida mana shu bilganlarimni hadislardan o'qiganlarimni sizlarga yetkazib ya'ni xushxabarni yetkazmoqchi bo'ldim hech qanaqa qanaqadir bir diniy domlalikni yo boshqa bo'lishni dindan gapirishni men bularni davogar qilolmayman chunki ilmsizman ilmsizman va bu bo'yicha o'qimaganman shunchaki o'sha o'qiganlarimni otamdan eshitganlarimni sizlarga yetkazib berdim ho'p endi eshitdinglar ha maza qildinglarmi ha endi chuqur nafaslar rostlaymizda endi bugungi videoni mavzusini boshlaymiz bugungi videoni mavzusi agar erkak ayolga dag'al munosabatda bo'lsa yoki qo'pol munosabatda bo'lsa yoki ursa yoki tepsa nimadan nima ne uchun shunday bo'lyapti nima uchun shunday bo'ladi nima uchun ana shu şu ayol shunaqa oilaga tushib qoladi mana shular haqida suhbatlashamiz inshaalloh videoni boshlashdan oldin yana bitta asosiy gapni aytib qo'yishni lozim deb bildim kommentariyalarni kuzatib borarkanman endi bu gaplarimiz kimlargadir ma'qul kelmasdan sen oilani buzmoqchi bo'lyapsan deb yozganlar bo'layaptkan yoki bo'lmasam sen farzandni ota onaga qarshi qayriyapsan deb yozyapti va yana kimlardir kitob o'qimabsiz ilmiz past ekan deb yozibdi endi sizni nafzizda meni ilmim qanaqa bilmayman lekin bitta narsa mayli men kitob o'qimagan bo'layn ha men uncha ko'p unaqa bir yuzlagan besh yuzlagan qachon qarasa mana bunday qilib unaqa kitobxon emasman unaqa kitobxon emasman bir kunimga eng kami ikkita yok yoki uchta mijoz praktika ketadi undan keyin video qilish undan keyin keyingi darsliklarni tayyorlash undan keyin yana kitob o'qish kitobxonlik masash ozgina bo'lsa ham o'qish keyin o'ha izlanish va shu bilan birgalikda men o'zimni sohamni olib ketish bilan birgalikda marketing sotuv bo'yicha ham ilmlarni olib boraman ya'ni endi o'zimizni mavzuga qaytib keladigan bo'lsak ya'ni ko'p kitob o'qimagan bo'lishim mumkin shuning uchun meni aytayotgan ayrim bir gaplarim kitobda yozilgan qaysidir bir gaplarga to'g'ri kelmasligi mumkin buni tan olaman men sizlarga ochiq oydin mijoz bilan ishlaganimdan kelib chiqqan holatda olgan tajribalarimni xulosalarimni konkret real hayotdan olgan xulosalarimni bo'lishyapman şey xulosa savol sizga qanaqadir bir nazariya kerakmi yoki konkret xulosa kerakmi nazariya kerak bo'lsa kitobda nima yozilgan bo'lsa o'shani bunday aytib qo'yadigan bo'lsa unda siz meni ko'rishni hojat yo'q siz kutubxonaga boring to'g'ri kitob do'koniga boring o'sha yerdan topasiz xohlaganingizni mə menda esa men реальный tajribaga asoslangan holda gapiraman shuni unutmasligingizni so'rayman qaytarib aytaman bugungi mavzu agar erkak ayolga dag'al munosabatda bo'lsa bu nimadan deb nomlanadi biz ko'rib turibmizki bizga o'sha komment yozayotgan ayollarni ham asosiy muammosi eridan nolish lichkamizga yozayotgan ayollarni ham asosiy muammosi eridan nolish erini ichkiligi deymizmi erini so'kinishi ayolini pastga urishi mensimasligi ya'ni bir so'z bilan aytganda ayolni ayol emas balkim qanaqadir bir qul cho'ri yana bir balo bir balo bir balo bir balo bir balo pozitsiyasida ko'rishganidan noliydi endi diqqat qiling bu nimadan nimadan kelib chiqadiki ayol hayotiga mana shunaqa oilaviy munosabatlarni tortib oladi yoshlikda ayolni qanday muhitda katta bo'lganligi turmushdan keyingi hayotidagi muhitni aniq tiniq ravishda işte, belgilab beradi to'qson foiz holatda nimaga to'qson foiz holatda buni keyin tushuntirib beraman nima demoqchiman nima demoqchiman ya'ni misol uchun deylika siz ya'ni ayolsiz hozirgi turmushingiz notinch mana shu notinch turmushni siz ana shu oila haqidagi tushunchangizdan kelib chiqqan holatda hayotingizga tortib olasiz masalan esingizni taniganingizdan boshlab oilangizda urush janjal esingizni taniganingizdan boshlabdi ya'ni boshida qo'rqqansiz o'sha dadangiz ayizni urib tashlaganda baqirib tashlaganda yoki ayingiz ham dadangizni sensirab tashlaganda urushmanglar deb turib o yig'lab yuborgansiz o'sha kichkina paytingizda lekin qarasangiz bu ikki kunda bir har kuni shunaqa qilib takrorlanib qoldi mana bunaqa takrorlanishini natijasida o'sha siz masalan uch to'rt besh yoshingizda masalan dadangiz bilan da, ayangizni urushini ko'rib qo'rqib mana shunday qilib seskanib ketadigan bo'lsangiz o'sha o'n o'n besh yoshingizda baqir chaqir voy men seni otib yuboraman so'yib yuboraman urib yuboraman desa ham deb o'zizni ishingizni qila olasiz nimaga deganda chunki o'sha yoshligingizdagi ana shu muhitda katta bo'lganligingiz uchun a yoshligingizda ana shu muhitda katta bo'lganligingiz uchun ong ostizga dastur yasaydi demak oila degani doim shunaqa urush janjal bo'ladi ering senga gapiradi gapiradi keyin uradi kaltaklaydi sen ham eringni sen bir balo bir balo bir balo keyin yarashib olasanda keyin yana urush chiqarasan mana shu oila demak bu sizni ko'rgan oilangiz siz yashayotgan oilani ong ostiz normal holat deb qabul qilishni boshlaydi boy nimaga chunki siz o'sha sharoitda yashayapsizda masalan teri oshlaydiganlar bor eshitishim bo'yicha endi borib ko'rmaganman juda yam bir sasiq badboy bo'ladi o'sha joy deydida teri oshlaydigan joy o'sha odamga o'sha sasiq joy normal bo'lib qolgan misol uchun molni ichaq chavoqlarini sotadiganni oldiga borsangiz misol uchun zboy deydi shunaqa olaman deb boradigan bo'lsangiz haligi joydan chiqib ketgininizchia ko'zingiz tutti bo'lib ketadi hidiga chidamasdan lekin u yerdagi odamlar bemalol gaplashib ana shu yerda ovqatlanib ham o'tiraveradi nimaga desa o'sha hid o'sha muhit normallashib bo'lgan даже u odamlar tashqariga chiqsa neto tо mana toza havo xuddi shu kabi sizni ong ostizga ham aynan mana shu oila deganda oila bu doim urush janjallardan iborat er xotinni cho'qishi urishi tepishi xotin ham tashlashi sensirab ketishi kerak bo'lsa er bilan birgalashib bir tepilib ketishini natijasida erkak va ayol o'rtasidagi doimiy uh, takrorlanib keladigan munosabat bu oila deyiladi degan mana shunaqa ustanovka shakllanganligini natijasida nima bo'ladi oila degan tushuncha hosil bo'ladi va shu bilan yashashni boshlaysiz va vaqtiki kelgandan keyin siz turmushga chiqasiz turmushga chiqqaningizdan keyin boshida ham tinch qoladi besh o'n kun deylik borin yana asal oyinicha deymizmi boshida tinch bo'ladi hamma yo'q hamma yaxshi lekin haligi ong ostiz oila degan savolga javob top olmayaptida chunki oila u ong ostiz o'ylaganda oila bo'lmayapti u не то что то не так oila bunaqa tinch bo'lishi mumkin emas ya'ni topa olmayapti sizni tushunchangizdagi oila boshqa ediyu xuddi sizga anaqaday bo'ladida sizni ongiz bo'yicha malibu deb turib matizni kalitini ushlatib qo'ygan bilan barobar <laughs> yoki nexsia birni kalitini ushlatib qo'ygan bilan barobar ie to'g'ri kelmayaptiyu nima bo'lipti ikkovi ham yapalan mashinayu deb xuddiki sizga o'tkazib mana shunda sizni ong ostingizdagi oila degan tushuncha bilan Realni yashab turgan oilaviy muhit bir biriga umuman monand kelmaydi monand kelmaganligini natijasida sizni ong ostigiz oilaviy urush janjallarini tortib keladi siz eringizni kovlashni boshlaysiz eriz sizni kovlashni boshlaydi va hokazo va hokazo endi erni so'kishi urishi haqida gaplashamiz demak er sizni so'kiyaptimi, er sizni uryaptimi bu sizni tiliz degani tiliz как budta misol uchun anaqada russkiй zabon odamga qalaysan desangiz yoq sizga qaramaydi menga gapiryapti deb o'ylamaydi yoki что deydi tushunmayapman agar o'sha odamga qakdela deydigan bo'lsangiz нормально нормально deba уже javob qaytaradi xuddi shu kabi ya'ni mana eri sizni urayotgan bo'lsa yoki eri sizga so'kayotgan bo'lsa demak bu sizni tiliz siz urmasa yoki so'kmasa tushunmaysiz chunki ongiz kengaymagan bu uchun ongiz kengaymaganligi uchun siz kaltak yemaguncha tushuncha hosil bo'lmaydi misol tariqasida aytib beraman ayol kelyapti erini oldiga dadasi bugun sinfdoshlarimiz bilan yig'ilmoqchi edik shunga bormoqchi edim yoki borsam maylimi er aytadi yo xotin o'zi kecha onangnikidan kelding qo'y uyda o'tirgin desa o'sha şey bo'ldi birinchi şey birinchio' yaxshi gapni tushunmadi keyin ayol aytadi uzoqdagi sinfdoshlarim ham kelyaptikanda boraveray deydi er aytadi ey inson bolalaringga qara uydagi qilishing kerak bo'lgan ishlar tiqilib yotibdi yani, kecha o'zi ota onangni uyiga borib kelgan bo'lsang yana ketaman deolmagin bo'lmasam Bu bo'pti u misol uchun bir martalik emasu yana ikki haftadan keyin yana yig'ilasanlaru o'zi siz shunaqasiz doim anaaqa qilib ko'rishaman desam bahonalar topib bir narsa qilib ko'chaga ham chiqarmaysiz bormaysan dedim tushundingmi ey bir deganda gapga kirmaysan o'tarjon joyingga degandan keyingina ayol tushunadi bo'lmasa mang'allaveradi ya'ni как будто uni tilida gapirmayotgundida ya'ni xuddiki misol uchun eshitmaydigan odamga gapiryapti yap. ey sen gapiryapsan e ey anovga qaramagin yo e, mana aa bunaqamidi misol uchun eshitmasa ey e, deb turib yo oldiga borib bunday bunday qilasiz yo e, bo'lmasa qilib tortkilasangiz keyin u odam a a uzr uzr man xayolim manuyoqa ketib qoldi nima gap edi deydi xuddi shu kabi agar sizga eriz shunaqa dag'al munosabatda bo'lsa yo urush bilan tushuntirayotgan bo'lsa sizni ongiz kengaymaganligidan dalolat ya'ni siz o'zizga aytmaysizki man biror narsani tushunishim uchun mana misol uchun sinfdoshlarim bilan bugun demak o'tirishga boradigan kun emas ekan demak bo'ldi bormaymizmi bormaymiz demak kerak emas ekan deganni tushunib yetish uchun men albatta kalta yeyishim shart emas degan fikr yo'q yoki men albatta erimdan erimdane yeah, onangni <laughs> degan gaplarni eshitishim shart emas degan fikringiz yo'qligi uchun oxirgi oh, momentda o'sha er so'kyapti uryapti so'kish bilan baqirish chaqirish boshqa va hokazo haqoratlar osh bilan non kabi bu sizni tiliz bo'lib qolgan qachonki ayol bularni tushunganda misol uchun ruxsat bermayaptimi demak agar sizga o'sha uchrashuv kerak bo'lganda edi oson va yengillik bilan ha ha bo'pi borib kelaver o'zi men ham mana bu joyga ketmoqchi edim bo'pti sen asahu yerda ovqatlanib olsang men ham yo'lda ovqatlanaman deb turib oson ruxsat beradi demak ruxsat bermayaptimi demak o'sha uchrashuv sizga kerak emas edi kerak emas edi o'shaning uchun ruxsat bermayapti demak siz tushunishingiz kerak edi a demak menga kerak emasmi bo'ldi bo'lmasam bormayman deb turib mana ongiz kengaygan bo'lsa shunaqa fikrlaysizda u yerni bir og'iz gapiga qo'y xotin nima qilasan bormi o'zi kecha borib kelding onangni uyiga deyishi bilan ha bo'pti mayli bo'lmasa deb turib o'zingizni ishingiz bilan band bo'laoladi чтобы siz kalta yeyishingiz uni so'kish eshitishingiz shart bo'lmas edi va endi mana shu o'sha yana o'sha kaltak yeyish mana shundan keyin o'sha urish baqir chaqirlarni ham yana nima qilasiz oha oilani o'sha ong ostizdagi o'sha oila degan muhitga mana shunday qilib balansga keltirib berasiz ha qachonki ya'ni siz eriz bilan urushganingizda erizdan kaltak yeganingizda yoki so'kishni eshitganizda siz haqiqiy oila mana bunaqa bo'ladi degandek qilib yashayotgan bo'lasiz endi aqllilarni savoliga javob beramiz aqllilarda sraz savol tug'iladi bekanlarni beshtasini aytiz tohirjon bizni oilamizda masalan dadam onamni biron marta so'kkanini mana qulog'im bilan eshitmaganman mana qulog'im bilan lekin erim qachon qarasa so'kkani so'kkan bekorlarni beshtasini aytibsiz deb menga aql bo'lishdan oldin gapni oxirigacha eshiting demak bordiyu mana shu sizni oilangizda notinchlik boru lekin sizni qizlik muhitinizda tinchlik bo'ladigan bo'lsa ya'ni bir biriga to'g'ri kelmayotgan bo'lsa buni uchta işte, sababi bor birinchi sabab ya'ni o'sha qizlik uyingizda hamma yoq tinch bo'lganligi uchun ham üçünem, siz notinch oilalarni yoqtirmagansiz yoki notinch oilalarni ongi past deb bilgan bo'lishingiz mumkin yoki pretenziya bildirasiz yo o'sha jabrlanayotgan eridan so'kish işte eshitayotgan kalta kiyayotgan qarindoshingizga yoki ki, qo'shni ayolingizga rahmiz keladi avtomatik tarzda o'shani urayotgan erkakka jahliz chiqib nafrat orqali hayotingizga mana shunday holat tortib kelasiz erkakni bu birinchi varianti ikkinchi varianti aynan siz mana shunaqa so'kong'ich erkaklarni qabul qila olmaganligingiz uchun shunaqa so'kinadigan erkaklarni tortib kelasiz uchinchi variant esa ikkita variant to'g'ri kelmadi uchinchi variant esa bu avlod ajdodlaringizdan o'tib kelayotgan bo'lishi mumkin ya'ni o'sha gen aynan yana o'sha sizga kelganda qaysidir to'rtinchi avloddagi enangizni hayotini siz takrorlayotgan bo'lishingiz mumkin uchta sabab to'g'ri kelmagan bo'lsa to'rtinchi sababini bilishni xohlasangiz marhamat psixodiagnostikaga yozilishingiz mumkin psixodiagnostikada sizga diagnostika qo'yayotgan paytda konkret qayerdan nima uchun tortib kelayotganingizni va undan qanday chiqish yo'llarini hammasini aniqlab sizga mana shunday qilib tashxis qo'yib sepochkadek ilib qo'yamiz va shu bilan birgalikda qachonki siz bularni o'zgartirsangiz dunyo qarashlaringizni o'zgartiradigan bo'lsangiz albatta atrof muhitingiz ham o'zgaradi bunga isbot men iндивидualniy va gruпpavoy ishlab kelayotgan ayollarni yaqqol natijalari misol bo'la oladi индивидуальный tarzda ham bo'lyapti групповой tarzda misol uchun mana erkak psixologiyasi yoxud eringiz hayotida yagona ayol bo'lish tiri nomli qirq işte bir kunlik kursda mana ikkita patokni ketma ket o'tdik natijalar вashе zo'r qiziq bo'ladigan bo'lsa telegramimizga ulanib ko'ring va shu bilan birgalikda birinchi aprelgacha biz ajoyib bonusli qabul ketyapti qirq bir kunlik darslikni olishni xohlasangiz to'rt yuz to'qson yetti ming so'm to'lov qilasiz birinchi ochilganda shu narx bo'lgan keyin narx ko'tarilib ketgan и e yozilib qo'yasiz kursimizni qabulga yozilib qo'yasiz bo'ldi birinchi apreldan keyin ham agar bu videoni ko'rib turib chegirmadan foydalanaman desangiz yo'q уже kech qoul deysiz siz undan keyin birinchi apreldan keyin narx olti yuz to'qson to'qqiz ming so'mga chiqadi xudo xohlasa shu ayolni demak ongi kengaymas ekan xulosa ya'ni ongi kengaymas ekan bu narsalarni anglamasa hayotda bo'layotgan voqealarni anglamaydigan bo'lsa yoki yani, o'sha voqealarni osha tagiga o'sha ildiziga tushib ularni olib tashlamaydigan bo'lsa obrazlarni almashtirib yangi dunyoqarashni shakllantirmaydigan bo'lsa bu ayollarni tili hisoblanadi va doim shu qo'pol dag'al so'kish urish kabi munosabatlarga loyiqman degan signal bo'ladi chunki undan boshqasini tushunolmaydi tushunyapsizlarmi undan boshqasini tushunmaydi mana shuning uchun ham hayotiga shularni tortib keladi video yoqqan like bo'lsa layk bosing va video haqida fikr mulohazalaringizni kommentariyada yozib qoldiring va ushbu videoni esa qachon ko'rasiz ekaaakan uraveradi nima men boks mishokmanmi men degan yaqinlaringizga yuboring чтобы o'zini xatolarini anglasinko'rishguncha omon bo'linglar